Va bizni kompaniyamizda shu Dubaydagi eng sifatli bo'lgan kompaniyalarda ishlab kelgan o'ta tajribali ishchilar, xizmatchilar, mutaxassislar bor. Ular bu masalalarda sizga eng to'g'ri yechimni, sizni foydangizni o'ylagan yechimni taklif qiladi. Undan tashqari, yuqorida aytganimdek, o'sha uyni nazorati, управление deydi, uyi управления si, nazorati, boshqaruvi ham siz bo'lasizmi Dubayda yoki Amerikaga ketasizmi, O'zbekistonda qolasizmi, har doim shu bizning kompaniyamiz tomonidan nazoratda bo'ladi. Uyingiz ishonchli qo'llarda bo'ladi, pulingiz eng yaxshi sarmoyaga tikilgan bo'ladi. Yana bundan tashqari, biz nasib bo'lsa, O'zbekistonda ham alohida bu mavzu bo'yicha sizlarga taqdimotlarni qilib boramiz. Boshida aytganimdek, Dubayda bir joy olmoqchimanu, kimga murojaat qilishim kerak deb o'ylab yurgan bo'lsangiz, eng yaxshi ishonchli shirkatni taklif qilyapman. Shoshiling, foydalaning, birga bu ishlarni amalga oshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.